Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu. Azizler, quyidagi zikir, yani tahorat xonadan chiqayotganda aytiladigan zikir ve dua. Ko'pchilik dinni yangi o'rganayotganlar yoki hali to'la to'kis ko'p narsani bilmaydigan yangi namozni boshlagan mu'min musulmonlar tabiiy savol aytishadi. Domla, tahorat xonadan chiqayotganda ham duo qilamizmi yoki kirayotganda ham duo qilamizmi deb, ya'ni bilmaganlardan so'rashadi. Haqiqatda duo qilamiz. Yana savollar bo'ladiki, duoda mana hozir o'rganadigan duoyimizda g'ufronaka deb boshlanadi. Ya'ni Allohummani kechir deb. Nima uchun biz Alloh taolodan kechirim so'raymiz tahorat xonadan chiqishimizda deilsa, ulamolar mana shu hadisi sharifni sharhlab aytishadiki, biz har bir holatimizga Alloh taologa hamd aytishimiz kerak. Tahoratxonada biz najosatlardan, ya'ni og'irliklardan yengil bo'lib chiqamiz. Tanamizdagi ortiqcha axlat chiqindilar chiqib ketadi. Mana shu holatimizda biz yengil bo'lganligimiz uchun Alloh taologa hamd aytamiz. Endi hojat o'rni tahoratxona bo'lganligi uchun mana shu hamdni Robbim senga aytolmadim, shuning uchun meni kechir deb chiqib oq g'ufronaka deymiz. Dinimiz haqiqatda juda ham go'zal, ajoyib din. Azizlar, bu tahorat ushatish va o'zini uddasidan o'zi chiqib bemalol hojatga boradigan odamlar ba'zida qadriga yetmasligi mumkin. Buni nihoyatda bir Alloh taoloning katta bir ne'mati ekanligini his qilmasligi mumkin. Agar bu narsani his qilish uchun ozgina bemorlik yetgan, ozgina to'shakka mixlanib qolgan va o'sha surunkalik davolanadigan odamlar, o'zlarini uddalardan chiqa olmaydigan, oyoqlari yoki bellari og'rib bir to'shakda yotib qolgan odamlarni tahorat ushatishlardagi mashaqqatni ko'rsangiz, o'sha joyda alhamdulillah, Alloh taolo bizga juda ham katta ne'mat bergan ekan deb o'sha joyda haqiqatda bu ne'matni qadriga yetiladi. Yoki İnsan bemor bo'ladida shifokorlar o'sha rezina shlang orqali najosatni bu yoqqa chiqadigan alohida bir shunaqangi moslama qilib qo'yishadi. Bu biz og'zimiz bilan tanovul qilayotgan ne'matlar oshqozonimizga tushib, vitamini vitaminga va axlatlari ichaklarimiz orqali hech qanday mashaqqatsiz Alloh taoloning fazli, rahmati, ne'mati o'laroq chiqib ketishi juda ham bir insoniyatga Alloh taoloning bergan fazli ne'mati, rahmati bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hojatdan chiqqanlarida g'ufronaka, alhamdulillahillazi azhaba annil aza va afani. Ya'ni mendan aziyatlarni ketkazib, afiyatda qilgan Allohga hamd bo'lsin degan juda ham go'zal, chiroyli duo. Bu hadis sharif, ya'ni g'ufronaka deyilganda biz odatda eng ko'p kuzatiladigani, eng onsani va juda ham ko'pchilik biladi, hojatxonadan chiqishga g'ufronaka deyiladi. Mana shu g'ufronaka deb zikr qilishni Imom Abu Dovud va Imom Termiziy keyingi alhamdulillahillazi azhaba annil aza va afani zikrini esa Imom Nasoiy va Ibn Moja rivoyat qilishgan. Juda ham bir go'zal hadis. Mana shu hadisda kelgan zikrni har birimiz yodlab bir martami, ikki martami odatda mana shu hojatga hammamizning ishimiz tushadi. Mana shu joyga kirayotganda ham va hojatimizni ravo qilib chiqishda ham mana shu go'zal zikrlarni va duolarni qiladigan bo'lsak, albatta juda ham bir yaxshilikka, savobga va Rasulullohning hadislariga amal qilgan bo'lamiz. Alloh taolo har birimizni uddamimizdan o'zimiz chiqishimizni nasib aylasin. Hech qachon hech kimni qo'liga qarab qo'ymaylik. O'sha hojatlarimizni doim o'zimiz o'sha boradigan joyga o'zimiz oyog'imiz bilan borib yoki o'sha joyda hech kimni yordamisiz o'zimiz hojatimizni chiqarib boshqa holatda bo'lishimizni Alloh hammamizga tavfiqini bersin, o'zi yengil qilsin, o'zi hammamizga yordamchi bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu.